Ochiqchasiga gaplashaylik. Har bitta erkak prostata degan so'zni eshitgan. Kimdir prostatit bo'lib qolganman deydi, kimdir tez-tez siyish bo'ladigan bo'lsa prostata bo'lib qoldim deydi. Yana kimdir xohishim kamayib ketdi, prostata bo'lib qoldim deydi va hokazo hokazo. Lekin shunaqa deydigan insonlarda 99% o'zi aslida nima haqida gapirayotganini tushunmaydi. Doktorlarga borganingizda doktorlar sizga senda surunkali prostatit shuni hisobiga tez bo'shanyapsan deyishi mumkin. Doktorlarga borganingizda doktorlar sizga prostatenda shamollash bor. Shuning uchun seni xohishing kamayib ketgan deyish mumkin. Doktorlarga borganingizda doktorlar senda tez-tez siyishingni sababi prostata bezidagi shamollash deydi. Va prostata bezini o'zini shamollashlari ham bir nechta turlari bo'ladi. Xo'p, o'zi prostata qanday bez va qanday vazifani amalga oshiradi? Shu haqida sizlarga to'liq ma'lumot bo'lishi uchun hozir qisqa videoda, lekin juda ham ko'p ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilaman. Bu kabi videolarni biz doimiy ravishda kanalimizda berib boramiz. Videolarni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling va foydali ma'lumotlarni boshqalarga ham yetib borishi uchun albatta like bosamiz va izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Unda boshladik. Men juda ham zo'r rassom emasman, lekin chizib tushuntirib berishga harakat qiladigan ba'zi bir narsalar bor, shularni tushuntirib beraman. Bu CD pufagi. CD yo'li. Ikkala buyrakdan CD pufagiga CD keladi. Bu quvuq CD pufagi. O'rtacha 250-300 ml CD bo'lganda erkak kishida ham, ayol kishida ham, yosh katta insonlarda poziv hissi, ya'ni hojatga chiqish hissi paydo bo'ladi. CD yo'lini bosh qismida erkak kishida bu yerida prostata bezi bo'ladi. Ya'ni aynan CD pufagini shundoqqina tagida. Prostata bezi yangi tug'ilgan o'g'il boladan to 100 ga kirgan chollarda ham uchrashi kerak bo'lgan bez hisoblanadi. Xo'p, va har bitta yoshda o'ziga xos razmerlari bor. 20 yoshgacha bo'lgan bemorlarda prostata bezining hajmi 14-15 kubik santimetrgacha bo'lishi kerak. Bu normada. Endi 40 yoshgacha bo'lgan erkaklarda bo'lsa 20 kubik santimetrgacha bo'lishi kerak. Va undan keyin yoshga xos o'zini prostata bezini hajmi standart bo'yicha bor. Prostata bezini asosiy vazifalaridan biri birinchidan prostata bezini eng muhim vazifasi bu sfinkter, ya'ni qovuqda turgan siydik pastga tushib ketmasligi uchun prostata bezining pastki qismida va siydik pufagi bo'ynining bu qismida sfinkter, ya'ni siydik yo'lini qisishi uchun yordam beradi. Endi shu yerda kimlardir aytishi mumkin, prostataning umuman aloqasi yo'q deb. Yo'q, prostata bezi qancha ma'noda bu sfinkterlarni ushlab turishga yordam beradi. Xo'p, endi aytganimizdek, bu birinchisi, ya'ni siydikni ushlab turish uchun qaysidir ma'noda yordam beradigan vazifasi hisoblanadi. Ikkinchisi, prostata bezi o'zidan suyuqlik ishlab chiqaradi. Moyak desak, moyakdan chiqqan spermatozoid tashqariga chiqadi va prostata bezi orqali siydik yo'liga bundan tashqariga chiqadi. Bundan tashqariga chiqishi uchun bo'lsa, prostata bezi o'zidan suyuqlik ishlab chiqaradi. Bu suyuqlikni nima vazifasi bor? Birinchidan, erkak kishi bovul qilganda siydik yo'lida qanchadir miqdorda siydiklar qolib ketgan bo'lsa, bu siydikka moyakdan chiqqan sperma aralashadigan bo'lsa, spermaning sifati buzilib ketadi. Ya'ni bola ko'rish uchun umuman yaroqsiz bo'lib qoladi. Buni oldini olish uchun bo'lsa, Xudo taolo bu prostata bezdan suyuqlik ishlab chiqarishini amalga oshirib qo'ygan. Ya'ni bu yerdan chiqqan suyuqlik o'sha jinsiy aloqadan oldin ereksiya paytida, jinsiy holat turgan paytda chiqadigan suyuqlik shu yo'lni tozalab turadi. Birinchidan, ikkinchidan smaska vazifasini bajaradi. Ya'ni ayolning qiniga ishqalanmaslik uchun, o'sha yengil ishqalanish uchun koksalidol smaska vazifasini bajaradi. Uchinchidan, xuddi baliq suvda harakatlanganga o'xshab, spermatozoid ham prostata bezidan chiqqan suyuqlikda harakatlanadi. Bular hammasi prostata bezidan chiqadigan suyuqlikni vazifalari edi. Endi uchinchi vazifasi. Prostata bezini uchinchi vazifasi, prostata bezidan maxsus aromataza ishlab chiqariladi. Bu nima?
Oddiyroq qilib tushuntiraman. Moyaklarda testosteron hosil bo'ladi. Testosteron tushunishinglar uchun bu juda ham krupniy, katta molekulalar bo'ladi. Yana ham oddiyroq qilib aytaman. Qurilish qilyapsizda, siz uyingizga masalan stashga qo'yishingiz kerak. Buning uchun sizga tog'dan katta xarsang toshlarni keltirish. Siz stashga uchun bu toshlarni ishlata olmaysiz. Chunki ular juda ham katta. Buni ishlatish uchun bo'lsa, bu toshlarni parchalash kerak bo'ladi. Xuddi shunga o'xshab moyaklardan chiqqan testosteron juda ham katta hajmdagi molekula bo'lgani uchun buni parchalab beradigan aromataza, ya'ni uni parchalaydigan narsa aynan prostata bezidan chiqadi. Prostata bezidan chiqqan aromataza testosteronni parchalaydi va parchalangan testosteron aktiv holatga o'tadi va ana endi ushbu testosteronlar orqali stashga qo'yiladi. Menimcha oddiy tushundingiz. Bu prostata bezining 3-vazifasi edi. Bu asosan shu erkak kishida boshqariladigan 3 vazifasi. Erkaklarda urologik muammolar ko'p uchraydi. Bular xoh farzandsizlik bo'lsin, xoh bu narsa o'sha jinsiy zaiflik va boshqa sabablar bo'lsin. Ko'pchilik erkaklar ba'zi holatlarda bu narsani hattoki yechimi borligini ham bilishmaydi. Lekin bizni jamoamiz sizga har qanday urologik muammo bilan eko bo'ladimi bu yoki jinsiy zaiflikning eng og'ir turi, jinsiy aloqadagi eng katta muammolar bo'ladimi? Jinsiy olatni razmerida yoki bo'lmasa jinsiy olatni qalinligida yoki jinsiy olatda o'tkazilgan turli operatsiyadan keyingi travmalarda va jinsiy olatni qiyshayshi va boshqa holatlar bo'lgan taqdirda ham, hatto zamonaviy protez qo'yish kerak bo'lsa ham, sizlarga albatta yordam bera olamiz. Bu muolajalar barchasi biz o'zimiz ishlaydigan klinikada amalga oshiriladi va bu muammolarga biz sizga albatta yechim bera olamiz. Aytgancha, yoshlar faqat o'zini o'ylamasdan ota-onalar haqida ham biroz o'ylashimiz kerak. Otalarda, yoshi katta odamlarda tunda hojatga o'tish bo'lyapti yoki bo'lmasa siyishda muammolar bo'lyapti, tez hojatga o'tish bo'lyapti. Bunday muammolarda prostata bezi xavfsiz giperplaziyasi kasalligi kuzatiladi. Bunday holatda ham sizga hech qayeringizni kesmasdan, teshmasdan, tikmasdan tabiiy siydik yo'li orqali rostakasim lazer bilan kirib dardingizni xalos qilamiz. Bizga murojaat qiling va ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Endi shu yerda ozgina qo'shimcha qilaman. Yosh kattalarda adenoma bo'ladi. Adenoma nima? Prostata bezining ichki qismi alohida adenomatoz qism hisoblanadi. Bu adenomatoz qismini yoshga xos o'zgarish 40-45 yoshdan keyin ishib ketishi natijasida siydik yo'li qisilishni boshlaydi. Va yoshi katta erkaklarda hojatga bavul qilgandan keyin yana siydik qolib ketishi, kuchanib siyish yoki bo'lmasa siydikning naporini tushib ketishi yuzaga keladi. Bu endi prostatani o'zi kasalliklardan bittasi hisoblanadi. Xo'p, prostatani uchala vazifasi ham bir vaqtda amalga oshirish kerak bo'lgan narsa hisoblanadi. Endi aynan 3-vazifasi haqida gaplashamiz, ya'ni testosteronga bog'liqlik holati. Chunki shunday holatlar ko'p bo'ladi. Jinsiy zaiflikka shikoyat qilib borganda uzi qiladi prostatani va aytadi: "Senda jinsiy zaiflik sababi prostatadagi shamollash." Xo'p, bu o'zi qanday amalga oshadi? Prostata oddiyroq qilib tushuntiraman. Shu qorin bo'shliqlarini ichida eng pastda joylashgan bez hisoblanadi. Va siz uzoq vaqt o'tirgan vaqtingizda aynan prostatani ezib o'tirasiz. Bu esa prostata bezida qon aylanishini susaytiradi va natijada prostata bezida kasalliklar keltirib chiqaradi. Xo'p, endi buni natijasida prostata bezining ishlash faoliyati buziladi. Ishlash faoliyati buzilgandan keyin bundan chiqadigan aromatazani sifati va soni kamayadi. Natijada moyaklardan har qancha testosteron chiqqani bilan uni parchalovchi aromataza yo'qligi sababli erkak kishida boya aytgan narsalarimiz, jinsiy aloqadagi kamchiliklar, jinsiy aloqada tez bo'shanish, xohishni tushib ketishi va shu kabi muammolar paydo bo'ladi. Va aynan xuddi shunday holatlarda prostata bezini o'zini davolash bilan hozir aytayotgan narsalar, ya'ni tez bo'shanish va jinsiy aloqaga xohishni tushib ketish shu kabi muammolarni hal qilish mumkin bo'ladi. Prostata bezi haqida o'zi aslida juda ham ko'p ma'lumotlarni aytish mumkin, lekin meni shaxsiy fikrim, erkaklar shuncha ma'lumotni o'zi qandaydir bir tushuncha hosil qilsa, shuni o'zi ham ertadan keyin qaysidir doktorga borganda
senda prostata bo'lgan, sening uchun manaqa davo qilinadi va hokazo hokazo deganda umumiy o'ziga tushuncha olib olish uchun menimcha yetarli ma'lumotlar aytildi. Prostata bezi haqida siz yana qanaqa ma'lumotlarni bilasiz? Agar sizda savollar bo'lsa, marhamat bizga murojaat qiling, albatta savollaringizga javob beramiz.